Hamaga assalomu alaykum. Slavlanma Rahmonov Rustam. Dasturchilik faoliyatini moliyaviy faoliyat bilan bog'lash haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Fintech innovatsion hub aynan shu ish bilan shug'ullanadi. Hozir ichkariga kirib, laboratoriya bilan polni ichidan tanishamiz. Qani bo'lmasam ketdik. Do'stlar, videoni oxirgacha ko'ringlar. Videoni oxirida sizlarga sovg'amiz bor. Takto oxirgacha ko'rishni tavsiya qilaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lomsiz, kayfiyatlar, ishlar bo'layaptimi aka? Xudoga shukr. Abdulaziz aka, o'zingizni bizni auditoriya bilan bir kengroq tanishtirsangiz. Kimsiz, qayerdansiz, shu bor ma'lumotni aytib o'tsangiz. Xo'p, ismim Abdulaziz Sattorov. 96-yildan beri, 15 yoshimdan beri shu bank IT sohalarda ishlab kelaman. O'zim programmist bo'lganman. Shu birinchi bo'lib bankka programmist bo'lib kirganman. Shu programmistlik sohasidan ko'tarilib shu hozir bir nechta startaplarimiz bor, bir nechta loyihalarimiz bor. Bu Unred loyihasi, bu katta IT kompaniya. Hozir O'zbekistonda va SNG davlatlarida o'z xizmatlarini ko'rsatadi. Unred kompaniyasining 30dan oshiq xalqaro kontraktlari bor. Bu kontraktlar bilan u Tinkoff Bank bilan, MTS Bank bilan, Turkiyaning aktiv banklari bilan, har xil to'lov tizimlari bilan ish olib boradi. Rossiyada ochilgan istalgan bank kartalardan O'zbekistonning Uzcard va Humo kartalariga komissiyasiz pul o'tkazish, O'zbekistondagi kommunal to'lovlarni to'lash, O'zbekistonda mobil aloqa, internet, televideniye va davlat xizmatlari uchun to'lovni amalga oshirish uchun Unred mobil ilovasini yuklab oling. Unred kompaniyasida 350dan oshiq programmistlar hozir xizmatini ko'rsatadi. Va programmistlar bu IT katta kompaniya. Qisqacha shu mana soham shu fintech IT sohasi programmistlikdan shu sekin-sekin ko'tarilib. Tushunarli. Aka, hozir biz mana qayerdamiz? Fintech kompaniyasi haqida to'laqonli bir tushuntirib bersangiz. Xo'p, fintech hozir biz o'tirgan joyimiz bu yangi bizning loyihamiz. Fintech yangi joy. Bir yangi. Yangi ochildi. Yangi ochilgan. Hali ishga tushgan yo'q. Ishga tushib boshladik. Boshladik. Uje bir anaqalarimiz ham bor. Fintech Innovation Hub'ni bir ofisda o'tiribmiz. Bu loyihamizning asosiy maqsadi bizda bir og'riq bor. Og'riq shundan iboratki, bizda mutaxassislar yetishmaydi. Ya'ni programmistlar yetishmaydi. IT-shniklar yetishmaydi. Shu juda ko'p hozir O'zbekistonda va programmistlarga juda ko'p ish bor. I programmistlarning narxi baland, faqat ularning saviyasi bir muammo. Bizani loyihalarimizda saviyali mutaxassislar kerak, programmistlar kerak. Shuning uchun biz Fintech Hub'ni ochdik, Fintech Innovation Hub deb ochdik. Nega Hub deb ochdik? Sababi bu yerda laboratoriya bor. Bu programmistlar bu yerga kelib o'zining malakasini oshiradi. Ikkinchisi startup loyihalar bor. O'sha programmistlar o'zining startaplarini bozorga olib chiqish bilan shug'ullanadi. Uchinchisi investorlar bor. Shu startaplarga o'zining moliyaviy ko'magini ko'rsatadi. Fintech Hub loyihasini shunday qildikki, programmist boshlanishidan boshlab oxirigacha shu Fintech Hub'da o'zini makonini, o'zini ishini topsin deb aytdik. Endi nega Fintech Hub deb nomladik? Programmalashtirish IT sohasini oladigan bo'lsak, Fintech sohasi bu moliya texnologiyalari sohasi, moliya texnologiyalari programmistlarga shunchalik muhtojki, xuddi okeandagi suv kabi. Moliya texnologiya haqida o'zgina tushuncha bersangiz, bu nima degani? Xo'p, moliya texnologiyalari bu misol uchun, mana bilasiz, banklar bor. Meditsinani olaylik, tam do'konlarni olaylik. Moliya texnologiyasi bu qayerda pul aylanmasi bo'lsa, o'sha yerda moliya texnologiyalar kiryapti.
Bu korzinka bo'ladimi yoki qanaqadir bir meditsina markazi bo'ladimi yoki oddiy bir do'kon bo'ladimi? Restoran. Restoran bo'ladi. Hammasiga moliya texnologiyalar kiradi. A bu pullarning hisob-kitobi, uni keshbekka yoki bonus berishi eng oddiy tilda aytganda u pullarni yo'nalishi, keyin u pullarni boyiga qolgan partnyorlarga borib yetishi, umuman pul hisob-kitobi hozir moliya texnologiya sohasi, ya'ni fintech sohasi deyilgan. Oldin 2000-yillarda moliya sohasi juda kuchli soha bo'lgan edi. Hozir endi shu moliya sohasiga texnologiyalar kirib, fintech deb nomlanyapti. Fintech deb nomlanyapti. Oldingi moliya sohasi hozir ano nima deydi, modna qilib aytganda fintech deb aytiladi. Demak, biznesni avtomatizatsiyalashtirish. Biznesni moliya qismini avtomatizatsiyalashtirish. Tushunarli. Biznesni moliya qismini avtomatizatsiyalashtirish bu biznesni 70% avtomatizatsiyalashtirish degani bo'ladi. 70%. Chunki mijozlarini o'rganishda fintechdan foydalanadi. Yoki tovarlarni oshib kelib yoki hisoblashda skidka, bonuslar hammasida hamma aksiyalar bu fintech bilan bog'liq. Agar siz bir hozir tashkilotingizda aksiya qilmoqchi bo'lsangiz-ku, lekin sizda fintech instrumentingiz bo'lmasa, bu aksiyalar amalga oshmaydi. Shuning uchun moliya fintech bu moliya texnologiyalari. U zavodlarda ham bor, fabrikada ham bor, nimada ham bor. Endi nimaga fintech degan yana bitta savol bor. Programmistni qozonini ko'kartiradigan, eng ko'p oylik beradigan va eng ko'p startap bo'ladigan soha hozirgi kunda bu fintech. Fintech dunyo bo'yicha programmistlarni o'ziga jalb qilish bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Hamma sohalardan birinchi o'rinda. Meditsina boshqa-boshqalar ancha keyin orqada. Fintech sohasiga 100 ta programmist kelsa, qolgan sohalarga 30 ta 40 ta 3 barobar kam keladi. Chunki bu sohani avtomatlashtirmasdan turib, boyiga dasturlashtirmasdan turib boshqa sohalarni dasturlashtirish bu muammoli hisoblanadi. O'zi har doim texnologiya moliyaga kelib, keyin boshqa sohalarga yuradi-da. Xuddi shunaqa dasturlash yoki boyiga raqamlashtirish degan narsalar esa moliya sohalari kelib, keyin bunga yuradi. Eng asosiysi, hozir biz nimaga O'zbekistonda ochdik? O'zbekistonda fintech hub deb ochishimiz, O'zbekistondagi programmistlar mardikor bo'lib qanaqa bir tashkilotda faqat programma qilib o'tirmasin. Fintech hubga kelib, shu yerda o'zini bilimini oshirib, bir kuchli mutaxassis bo'lib, shu yerda o'zidan 2000, 3000, 4000 dollar pul topsin, yoki o'zini biznesini ochsin degan ma'noda fintech hub deb nomlab va eng oxirgisi o'zimiz ham shu sohada bir noyib baraka topganimiz uchun boshqalarga ham ulush uchun shu sohani ochganmiz. O'rgatish maqsadidan o'rgatish, ish bilan ta'minlash, o'rgatish, ish bilan ta'minlash. Agar biznes qilaman desa, biznesiga investitsiya olib kirish hammalari shu yerda jam bo'lgan. Tushunarli. Mana masalan, men IT sohasiga qiziqaman. Qanaqangdir bazaviy tushuncham bor. Keldim oldingizga. O'qish maqsadida. O'qiyman, o'zimni startapiman bor, qo'ygan ideyam deyarli. O'sha ideyamni ham qilib, shuning orqasidan pul topib ketsam bo'ladi shu yerda. Xo'p, nafaqat. Biz oxirgi 2 oyda 300 ta g'oyasi bor. Shu IT sohasida bir startap qilaman, g'oyam bor degan odamlar bilan gaplashib, 10 tasini tanlab oldik. Tanlab oldik. Tanlab oldik. Kimning ideyasi kuchli, kimning ideyasi kuchli, o'zini ilmi, qarashlari, harakatlari kuchli tanlab olib, ular bilan hozir ish olib boryapmiz. Ish olib boryapmiz. Ular bilan shu uni startapini, g'oyasini bozorga olib chiqish, nafaqat O'zbekiston bozoriga olib chiqish, balki dunyo bozoriga olib chiqish. Birinchi o'rinda O'zbekiston bozori, ikkinchi o'rinda O'rta Osiyo, SNG va dunyo bozoriga olib chiqish bilan shug'ullandik. O'zingizlar finansirlik qilasizlar? O'zimiz finansirlik qilamiz. Biz yordam beramiz. Biz startap qilmoqchi bo'lgan bolalarga huquqiy, moliyaviy, buxgalteriya, marketing, har xil IT yo'nalishlari bo'yicha, fintech bo'yicha hammasi qo'llab-quvvatlaymiz. Bizaga agar bitta shu komanda bo'lib 5 ta 6 ta bola kelib, bizni shunaqa startap qilmoqchi edim desa, bizda eshitadigan odamlarimiz bor, filtr qo'yib o'tkazadigan odamlarimiz bor. Ularga nima savol berishi biladi, qanaqa yurishi biladi. Ertaga bu startap yurib ketish, yurib ketmasligini tez qilib bir kichkina prototip qilib yasab chiqaradigan xodimlarimiz bor. Bu xodimlarimizdan o'tib, men o'zim ham shu sohada shug'ullanib, ular bilan shug'ullanib chiqaramiz. Bu aniq quruq gap emas, biz bir nechta proyekt chiqarganmiz. Oxirgi proyektimiz misol uchun TestPay. Bu Samarqanddan shu 1.5 yil, 2 yil oldin bir 4 ta 5 ta
Akmal boshchiligidagi bolalar kelib. Tanimiz Akmalni. Akmal salom. Bloger Akmal sanozlari. Men juda ko'p joyda gapiryapman. Chunki men bularni ishlashi, bularni ishtiyoqi baland edi o'zi kelgan paytda. Hozir mana ular ham startup qismidan o'zi ko'chib rivojlanish qismiga o'tishdi. Oyiga yaxshi biznes. Palmatsiyani biznes. Adashmasam endi xodimlarni ham ko'paytirish maqsadida aylanma pul aylanmalarini oshirish maqsadida juda yaxshi bir prilojeniya yasashgan. U prilojeniyadan foydalanuvchilar soni kundan-kunga oshyapti. Noyabr oyida bir 5 milliarddan oshib obrot qilishdi. Hozir dekabr oyida men yaqinda gaplashdim. Bu fintech hubda ular ham chiqishadi, xudo xolasa. Nimadan keyin, bayramdan keyin bu oyda uje 10 milliard obrotga olib chiqamiz. Deb aytishyapti. Maqsadligi juda keng, juda katta. Nafaqat O'zbekistonda, ular butun dunyo bo'yicha shu prilojeniyalarga yo'lishmoqchi. Tayyor kesda bu. Tayyor kes. Mana o'zbek bolalari shu ishni qildi. O'zbekistonda turib qoldi. Hatto Rossiyada ishlab yuruvdi. Ha. Akmal Rossiyada ishlab yuruvdi. Hozir faqat O'zbekistonda. Ha, O'zbekistonda ish bilan shug'ullanyapti. Bundan xursandmiz. Ha. Bu kesni biz olib chiqib hali ko'p-ko'p gapiramiz. Sababiki bu bolalarning tirishqonligi menga juda yoqqan. Bu bolalarni ishlash anaqasi yoqqan, o'zini maqsadidan qaytmasligi, har bitta narsaga aniq yondoshish, yurg'izish. Chunki keyin bitta ishni boshlab qilish ham oson ish emas. Lekin bizada endi o'zbek tilida qunt deydi. Harakat yaxshi bo'lsa, keyin boyga ilm bilan joyida olinsa, bu yaxshi ish. Chunki men boyga bizni ani oldi qochdi gaplamas. Bu bizni startaplarni qo'llab-quvvatlaymiz degan masalan oldi qochdi gaplamas. Faqatgina TSP emas. Bundan juda ko'p startaplarga yordam berganmiz, ularni qo'llab-quvvatlaganmiz, kerak bo'lsa moliyalashtirganmiz, shuni chiqargan. Demak, do'stlar, IT sohasida O'zbekiston hali nima desam bo'ladi, juda ham yosh. Yosh. Chunki Amerikalar uje qancha oldinda, O'zbekistonda qilinadigan ishlar juda ham ko'p IT'da. Kim qiziqsa, mana do'stlar, to'g'ridan-to'g'ri kelasizlar Abdulaziz akaning oldiga fintech bemalo shu yerda o'qishingiz mumkin. Abdulaziz aka, fintech o'quv markazi mana kelayotgan insonlar necha yoshdan necha yoshgacha qabul qilasizlar va o'qish metodikasi qanaqa bo'lib o'tadi, shular haqida o'zgina to'xtalib o'tsangiz. Ha, juda uzun savol bo'ldi. Xo'p, fintech hubga biz 14 yoshdan yoshlarni qabul qilamiz. 14 yoshdan 25 yoshgacha yoshlarni qabul qilamiz. Nega 14 yoshdan 25 yoshgacha? 14 yoshdan bolalar juda o'zining g'oyalariga boy bo'ladi va u g'oyalarni 25 yoshgacha shu fundamentlarni qurib olish kerak. Shuning uchun 14 yoshdan 25 yoshgacha o'quvchilarni qabul qilamiz. Endi 25 yoshdan kattasini qabul qilasizlarmi? Da, qabul qilamiz, faqat nima deydi? O'piti bo'lishi kerak. O'piti yoki imkoniyati bo'lishi kerak. Bu masalada shunga 25 yoshdan keyin anu bizda alohida boshqa kurslar bor, ularga qabul qilib o'qitamiz. Xo'p, o'qish jarayoni qanaqa bo'ladi? Mana kurslar qanaqa? Xo'p, o'quv jarayoni bizda bir muammo bor edi boshqa kompaniyalarimizda. Qanaqa muammoki, bizni mutaxassislarni olib kelib shu ishga olmoqchi bo'layotgan paytimizda ular o'quv kurslarini bitirib kelib, bizga kelib imtihondan o'ta olmasdi. O'ta olmas sababi praktikasi pas edi. O'zi programmist kuchli programmist bo'lib yetishib chiqish uchun 3ta etap bor. Bu birinchi etapi u o'zida bir shunga qiziqish bo'lishi kerak. Bu 20% tashkil qiladi. Ikkinchisi yaxshi o'qituvchi ustoz topish kerak. Bu yana 20% unga dalda unga yordam beradi. Qolgan 60% bu praktika. Bu hamma sohada ham shunaqa. Ikkinchi masala borki, 10 ming soat tushunchasi bor. Ya'ni programmist shu programmirovaniya bilan 10 ming soat shug'ullangan bu yetuk mutaxassis bo'lib chiqadi. Bu shu 2 yil agar kuniga 8 soat, 10 soatdan shu sohada ishlab, har xil paytda ko'rib, praktika o'tkazib kelsa, 2 yilda bu juda kuchli mutaxassis bo'ladi. 10 ming soat 2 yilga bo'linyapti-da? 10 ming soat 2 yilga bo'linyapti. Shunaqa tartibda shug'ullanadi. Endi shularni hisobga olgan tartibda biz maxsus metodik ishlab chiqqanmiz. Ya'ni boshqa o'quv kurslari boshqalardan farqi bitta laboratoriya tizimida o'qitiladi. Bu nima degani? O'qish bo'ladi, praktika bo'ladi. O'qish bo'ladi, praktika bo'ladi. Har bitta modul bu 2 oydan, 2 oydan, 2 oyda bu ham metodikani o'qiydi, ham praktika qiladi. Oxirida shu praktikasi bo'yicha imtihon topshiradi. Ha, eng qizig'i, praktikasi bo'yicha imtihon topshiradi va bitta real proyekt yasab beradi shu o'zining qismi bo'yicha. O'zi
u real keyslarni beriladi. Shu bo'yicha yasab beradi. Endi bizda modullar bor, keyin ano institut sessiya deganda bloklar bor. Bitta blokni bitirganda biz uni praktikaga yoramiz. Bu praktika ano oldin kollejlarda yoki institutlarda bizani praktikaga yorishadi 2 oy uchun. Xuddi shunaqa ishxonalarga, ya'ni IT kompaniyalarga praktikaga yoramiz. O'quvchilarimiz o'zi qidir topmaydi IT kompaniya. Uni biz beramiz. Bizda tayyor IT kompaniyalar turibdi, bularni praktika qilib berishga, bularni saviyasini oshirib berishga. Va shu metodikada biz juda mustahkam turamiz, chunki programmist o'qigan narsasini praktikada qo'llamasa va o'ziga portfolio yaratmasa, u ertaga ish qidirayotganda, boshqa qidirayotganda muammo bo'ladi. Shuning uchun maxsus metodika shunaqa. Demak, teoriya praktika, teoriya praktika. Teoriya praktika i oddiy novoy tilida tushuntirsak, biz non yopishni o'rgatamiz. Yonimizda tandirimiz bor, tandirni betta non yopib ko'radi. Keyin uni shu non yopishni o'rgangandan keyin novoyxonaga ishga yuboramiz. O'tdi ham non yopishni, ham xamir qorilayotgan, qanaqa qorilayotganini, real case'da nonni qanaqa sotishayotganini bu real case'da ko'radi. Bu eng muhim, bizani eng ajralib turadigan masalamiz. Yana shu yerda bitta savol tug'ildi-da menda. Mana masalan, bu o'quv kursida o'qib chiqqan bolalarni kim o'qitadi? Mana shu eng qiziqli. Bu ham kimlar o'qitadi? Bu o'quv kursida o'qiyotgan bolalarni kamida 3 yil tajribasi bor va o'zimizning loyihalarda ishlayotgan ishchilar o'qitadi. Ya'ni hozirgi kunda qanaqa texnologiya ular nimaga bular o'qitadi savol. Bularni birinchidan portfoliosi katta, ikkinchidan tajribasi juda kuchli va o'zi o'tirib shu 2000-3000 dollar shetda olayotgan bolalar o'qitadi. Ano o'qituvchilar emas, misol uchun o'qituvchi tam o'zi 500-600 dollar olib qo'yadi, a bolalarga 2000-3000li o'qiysan desa, u noto'g'ri-da. Bu yerda real 2000-3000 dollar oylik olayotgan va real praktikasiga ega odamlar o'qitadi va o'quv kurslarini o'sha xalqaro o'quv kurslaridan olib, unga o'zimizning praktikalarini qo'shib turib, tayyorlab o'qitishadi. Bu bolalarga eng katta kuch beradi. Boyiga 20% deganimiz yaxshi ustoz topish. Ya'ni bular bolalarga juda yaxshi ustozlik qila oladi. Qanaqadir o'zini proyektini qo'yotganda ham qanday oqsamsa, bular boshdan oxirgacha bemalol javob beradigan mutaxassislar bo'ladi. Ular o'zimizning shu Unreal proyektida, Digis proyektida ishlab turgan o'zimizda mutaxassislar bo'lib o'tadi. To'y real mutaxassislar kelib dars o'tadi. Real mutaxassislar dars o'tadi. Bu juda ham zo'r. Do'stlar, buni inobatga olib qo'yinglar. Ha, yana bitta qo'shimcha qilmoqchi edim. Bizda programmeringdan tashqari fintech sohasi ham o'qitiladi. Moliya texnologiya sohasi ham o'qitiladi. Chunki bu bolalar ertaga bitirib, bizdan bituvchilarimiz xohlaymizki 100% shu fintech sohasiga joylashsin. Biz o'zimizning mutaxassislarimizni bosh sohaga berib qo'yish niyatimiz yo'q. Bu yerda men o'zim ham dars beraman. Shu siz nimadan dars berasiz? Men fintech, processing, moliya sohalari, qanaqa startup yaratish sohalari, u startuplarni qanaqa bozorga olib chiqish sohalari, qanaqa o'zi produkt yaratiladi, qanaqa proyektlar turiziladi, qanaqa bu kompaniyalar bozorga chiqadi, u bozorga chiqish uchun nima produktlar yaratish kerak, u produktlarning qanaqa qadriyati bo'ladi, shu narsalarni investorlar bilan gaplashmoq. Ha, investorligi nima hisobotda taqdim qilinadi, qanaqa именно fintech sohasida qanaqa biznes planlar tayyorlanadi, bu planlar qanday prezentatsiya qilinadi, qanaqa pul jalb qilinadi, shu narsalarni o'tamiz. To'g'ri, chunki biz ham startup qilgan paytlarimiz juda ko'p tarafdan aytilgan. Birinchi bizga tex zadaniya yoki qanday qilib bu loyihani sizlar kengaytirmoqchisizlar, olib kelib beringlar deb sizlar aytishardi. Hozirlarda уже hammasi upakovkaga, bu ham zo'r. Fintech hubda shunaqa qildik, laboratoriya, startup, investorlar, shularni bir joyga jamlab, bolalar o'qisin, startupini qilsin, yoki yaxshi mutaxassis bo'lsin, o'zining produktini bozorga olib chiqsin. Nafaqat O'zbekiston bozoriga, balki shu dunyo bozoriga olib chiqsin. Yani mana ko'pchilikda shunaqangi fikr bo'ladi. Masalan, men kelib mana kursni o'qib chiqdim-u, keyin ertaga yana ish ham qidirib yurishim kerak deb o'ylashadi-da misol. Sizlarda shu jarayon qanaqa? Mana masalan, keldim, men o'qidim bu yerda. O'zim uchun ish topa olamanmi keyin? Xo'p. Bizga kelganda hamma yoshlar, shu 14 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan bolalar
imtihon topshirishadi. Imtihon qiyin emas. Lekin o'ziga yarasha, ya'ni programmistlik qobiliyati bor yo'q, bu sohaga o'zi ko'nikmalari qanaqa, shu sohaga uni psixologik moslashuvimi shu ko'riladi. Va bizani bitta nimamiz, shu fintech hubda o'qiyotgan, shu fintech hubni bitirgan bolalarni, fintech hubdagi kursni bitirgan bolalarni biz ishga o'zimiz jalb qilamiz. Bizani sertifikatimiz, bizani shu ishga joylaganimiz, bizani sertifikatimiz shu bolaga startup korxonasini ochib berganimiz. Ya, demak, qo'lga sertifikat berib qo'ymiz, ish bilan ta'minlaymiz. Biz sertifikat bermaymiz. Biz sertifikat qachon beramiz? Shu bola bizani sertifikatimiz shu bolaning portfoliosi. Bizani sertifikatimiz shu bolaning ish joyi. Biz bu yerda hozir asosan o'zimizni korxonalarimizga juda ko'p xodim kerak. Juda ko'p programmist kerak. Fintech sohasiga juda ko'p programmist kerak. Hamma ham fintech sohasida programmist bo'la olmaydi. Bu uchun har qatta shu o'zini bir qobiliyati bo'lgan, talanti bo'lgan bola. Programmist bo'lish mumkin, lekin fintech sohasida programmist bo'lish uchun bu juda talant kerak. Juda g'oyalari bo'lgan bola kerak. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, bizani kelib imtihonlarni topshirsin. Bir sinab ko'rsin o'zligini, qanchalik ular bu sohaga tayyor. Agar shu imtihonlardan, imtihonlar qiyin emas. Imtihonlar bu sizga bir baho berish uchun emas. Imtihonlar shu sizni programmist va fintech sohasiga moyilligingizni aniqlaydigan. Biz hech qachon bir sizga buncha baho berildi degan emas. Oldindan 2 yil o'qib qo'yib yoki 1 yil o'qib qo'yib, bu meniki emas degandan ko'ra, oldindan ha, sizda shuna qobiliyatlar bor ekan. Ha, sizda shunga masala bor ekan. Agar shu qobiliyati bor bolani ko'rsak, biz o'zimiz olib o'qitib olamiz, o'zimiz olib yurg'izib olamiz. O'zim xotin yana ana qilamiz. Asosiysi bizani sertifikatimiz, bu bolani portfoliosi, bu bolani ish joyi. Hozirgi kunda bizani o'zimizga nech pul o'ynib olishyapti hozirgi kunda shunaqa bo'ldi. Hozirgi kunda eng soddasi 800 dollar oylik oladi. Bu 800 dollar. Mashinani 800 dollar oladi. U yog'ini endi 1000, 2000, 3000 ketaveradi. Uni qobiliyati, uni ishlagan tajribasi boshqasiga qarab ketaveradi. Bizani o'zimiz ham eng kichkinasi shu 800 dollardan eng kattasi uje 2000, 3000 dollargacha bo'ladi. Biz o'ylaymanki, bu normal pul, masalan 800 dollar O'zbekiston uchun yaxshi. Yana tinchgina o'tirib, toza kiyimda, kompyuterda ishlash bu juda ham yaxshi. Endi yana shu yerda bitta savol tug'iladi aka. O'qish kursi nech pul? I bitta odam taxminan qancha vaqtda mutaxassis bo'lib erishadi? Xo'p. Endi o'qish 1.5 million, 1.5 million so'm. Ha, eng arzon o'qishimiz 1.5 million so'm, 150 dollar atrofida. O'qish qaysi sohani tanlashiga qarab, masalan, kimdir aytadi, men front end, kimdir aytadi, men back end deydi, kimdir aytadi, men mobil prolajenli bo'yicha, kimdir aytadi, men dizayner bo'yicha ketaman deydi. Shunga qarab vaqtlari belgilanadi. No, bizda eng kichkinasi 6 oy. Eng kichkinasi 6 oy. Eng qisqa muddat 6 oy. Eng qisqa muddat 6 oy. Keyin alohida spetsnaz degan guruhimiz bor. Bu alohida xos tayyorlayotgan o'qish metodikalarini alohida tayyorlayotgan guruhimiz. Bu guruhimiz nimadan iborat? Xuddi oldin armiyada spetsnaz degan tayyorlangan направление bo'lgan bo'lsa, bularni 2 yil davomida spetsnazda o'qitamiz. Bularni juda nima qilib asobiy rejimda, ya'ni o'sha kuniga 8 soat maktabiga boradi, betga keladi, uy ishini qiladi, bizga bergan vazifalarni qiladi. Shu bolani 8 soat qamrab olmoqchimiz bir kunda. Maktabiga, boshqa anaqalariga ta'sir qilmagan holda shu fintech sohasiga qamrab olmoqchimiz. Bu yerda 8 soatdan bu spetsnaz guruhi, spetsnaz guruhida shu kuniga 8 soat qamrab olinadi. Haftasiga 3 marta keladi-ku, lekin u 8 soatlik kuniga zadacha beriladi unga va u 2 yilda eng kuchli mutaxassis bo'lib chiqadi. Ya'ni uni bitirgandan keyin kamida 2000 dollar oylik olish kerak bo'ladi va shunga qarab ketadi. U fintech sohasida boshlang'ich mutaxassis emas, uje yetuk mutaxassis bo'lib chiqadi. U 2 yil davomida portfoliyalarini oshiradi, 2 yil davomida bemalol o'zini ishlarini ham qilib ko'radi, pul topib ko'radi, u masala bor. Pul topadi va shu o'zini 2 yil davomida bir kuchli mutaxassis bo'lib chiqadi. Uni bitirib chiqqan xodimmi,
o'zimizga ishga olamiz. U o'zi biznes yaratish imkoniyatiga ega yoki keyin tam chet elda bemalol ishga joylashishi mumkin. Xohlagan dunyoni, xohlagan kompaniyasiga ishga joylashish imkoniyati bo'ladi. Endi shu yerda ham savol tug'iladi. Agar o'sha bolada sizlar potensial ko'rsanglar, o'sha bolada talant ko'rsanglar, unga nisbatan qarangdir skidkalar bo'ladimi o'qish jarayonida? Bu qiziq savol. Biz har doim shu o'qiyotgan bolalarni rag'batlantiramiz. Bizda shunaqa tizim bor. Shunaqa tizim borki, o'qiyotgan bola guruhda 12 ta bola o'qiydi. 12 ta bola o'qiganda bizda baholash tizimi bor. Baholash tizimi biz uchun foydali tarafi, u o'quvchi qaysi joyda oq savodni, qaysi joyda yaxshi ketyapti, shuni aniqlashimiz uchun baholash tizimimiz bor. Va uni praktikasi, boyiga uni malakasi oshayotganligini aniqlab borish tizimi bor. Endi o'quvchimiz birinchi o'rinni olgan, ya'ni bitta guruhdan ichidan birinchi o'rinni har oyda baholash tizimi bor. Baholanganda birinchi o'rinni olgan o'quvchimizga biz 60% kelib beramiz. 60%. 60%. Ikkinchi o'ringa 50%, uchinchi o'ringa 40%. Kitga beramiz va agar har doim birinchi o'rinda bo'lsa, har doim 60% ketadi. Har doim ikkinchi o'rinda bo'lsa 50%, 40% ketadi. Shunaqa tartibda mo'ljalladik. Bu bolalarning ichida ham bir anaqani kuchaytiradi, raqobatni kuchaytiradi va o'qishga intilishni oshiradi deb shu masalani qildik. Bizda hozir o'qiyotgan kurslarimiz bor, uje ularda ham xuddi shunaqa raqobatga nimaga nisbatan katta kuch, katta nimalar sarflanadi. Shu yerda bir savol berib o'tadi. Misol, ko'pchilik IT sohasini qiyin yoki buning uchun qanaqangidir shunaqa odam bo'lib tug'ilish kerak deb o'ylashadi. Siz nima deb o'ylaysiz? IT sohasi nasanda shunchalik qiyinmi yoki o'rgansa bo'ladimi? Yo'q, IT sohasi qiyin bo'lgan, qiyin bo'lgan sababi yangi kirib kelgan, lekin uchun xuddi har doim o'zi bir soha kirib kelganda boshida qiyin bo'ladi tushunib olish uchun. Ammo 2021-yil shu kun shu holatimizga hozir juda katta bolalarimizga talab bor. Oldin siz bilan biz o'qiyotgan paytimizda kompyuterni o'rgangin degan talab hali yo'q edi. Yo'q edi. Endi kirib kelayotgan edi. O'rgangin, rus tilini o'rgangin degan talab bor edi. Rus tilini o'rgangin talab bor edi. Ingliz tiliga hali unaqa talab ham yo'q edi. Hozir shu bugungi holatga bizani u yosh nimani tanlashdan, qaysi sohani, meditsinani tanlaydimi yoki keyin tam moliya sohasini tanlaydimi yoki bir qishloq xo'jaligi sohasini tanlaydimi? Ikkita aniq talab bor. Bu ingliz tili, chunki internetdagi ilmni 80% ingliz tilida. Nima ilm olmoqchi bo'lsangiz, hammasi ingliz tilida. Bu birinchisi va ikkinchi talab IT. Ya'ni hozirgi qo'yilayotgan talab shu ikkita. Birinchisi ingliz tili, ikkinchisi IT ni bilmasdan turib qaysidir ishga kirish uje kerak bo'lmay qoldi. Hattoki xirurgga ham hozirgi kunda IT ni bilish bu eng muhim, eng katta talablardan bittasi. Qaysidir tashkilotga borib, hozir qaysidir tashkilotga borayotganingizda oldin bizdan so'ralardi, institutni bitirganmisan yoki keyin tam rus tilini bilasanmi, ingliz tilini bilasanmi deb. Hozir siz aytaman, bir audit kompaniyasiga borsangiz yoki keyin bankka borsangiz, birinchi so'raydigan narsasi SQLni bilasanmi? Siz bilan men hozir bu gapni tushunmadik, ko'rayotganlar tushunmas. SQL bu programmirovaniye, IT sohasi. Bilasanmi desa, ha bilaman desa, uni ishga kirishi juda yuqori. Yoki programmirovaniyadan nimalarni bilasan deb hammadan, nafaqat programmistdan, balkim buxgalteriyada ishlayotgandan boshqasidan ham uje talablar kuchayib so'ralyapti. Bu degani, bu sohada, ya'ni hozir yaxshi ishlayman, yaxshi pul topaman degani, birinchisi ingliz tilini bilish shart, o'zini tajribasini oshirish uchun, ikkinchisi programmirovaniyadan bir sohani bilish shart, xabardor bo'lish kerak. Demak, unchalik qiyin soha emas. Yo'q, unchalik qiyin soha emas. Yildan yilga osonlashib, instrumentlar ko'p paydo bo'lyapti, ko'payib va yildan yilga odamlar ham bunga o'rganib boryapti. Hozir juda ancha oson. Oldin men sizga aytayotgan o'sha spetsnaz gruppani o'rganish uchun bu 10 yil vaqt ketgan. Hozir 2 yil bu juda qisqargan muddat.
oddiy bitta misol uchun ertaga men yaxshi mutaxassis bo'laman, IT'da emas, o'zi yaxshi mutaxassis bo'laman, moliyada degan odamga kamida 6 oylik kursni o'qib bitirib qo'yish kerak. O'zini sohasiga taalluqli. Fintech hafta shu kelishsa, nima sohada ishlamoqchisiz, qayerga qarab yurmoqchisiz deb o'sha nimalarni o'qish kerakligini ularga saralab kurs yasab berishadi. Tushunarli. Do'stlar, hammasini o'zingizlar eshitdinglar, xulosa sizlardan. Abdulaziz aka, Spiznas grupa haqida bo'lib to'xtalib, ochiqroq qilib tushuntirib o'tsangiz, qanaqa grupa bo'ladi? Shu haqida bir. Xo'p, Spiznas grupa bu kuchaytirilgan kurs, kuchaytirilgan kurs. Bunda dasturlash tilida full stack deyiladi, ya'ni dasturlashni hamma sohasini qamrab olingan deyiladi. Va bu kursda eng oxirgi texnologiyalar, eng oxirgi metodologiya asosida darslar o'tiladi. Bu darslar qanday darslar? Front end deydi, bu Java tillari, back end deydi, bunda Python, PHP, Laravel o'tiladi, ko'proq Python o'tiladi. Buni endi o'zi internetda ko'rishgan mutaxassislar buni tushunishadi. Python hozir ancha bir modaga chiqqan, oxirgi yillarda kuchli nima. Va uchinchisi bu Flutter. Ya'ni mobil ilovalarga, iOS'ga ham, Android'ga ham dasturlash qilish imkoni bo'lgan shu Flutter tizimi kuchaytirilgan, praktikalar qo'shilgan tartibda o'rgatiladi. Buni hozir muddati 2 yilga, 2 yilda shu 3ta katta blokka olib, buni ichida maxsus metodika asosida praktika qilgan holda real case'lar bilan o'tib boriladi. Va bu yerdagi asosan shu spetsnaz guruhiga juda kuchli mutaxassislar dars o'tadi. Bulardan tashqari, shu programmiraniyadan tashqari alohida moliya texnologiyalari qo'shib o'tiladi. Ya'ni to'lovlar haqida ma'lumot, endi protsessinglar, to'lov tizimlari, pul tizimlari qanday aylanishi, bular haqida alohida bir darslar o'tiladi. Shu spetsnaz guruhida bular spetsnaz guruhasini bitirganda juda kuchli mutaxassis bo'lib chiqadi va u mutaxassislar nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda ishlash qobiliyatiga ega bo'ladi. Oddiy bir kursi fintech hafta etilik front end kursini bitirgan odam minimum 800 dollar oylik oladi. Oylik oladi va shu ishga joylashadi. O'sha ish ham tayyor, ish ham o'zingizlarda, ish ham tayyor. Xo'p, ikkinchisi yoki back endga boshlaysiz, shu 800 dollardan tepaga qarab oylik olib ketaveradi. A spetsnazni bitirgan xodim kamida 1,5-2000 dollar oylik oladi. Chunki bular juda kuchli. Spetsnaz nima deydi? O'tga tushsa ham yugurib o'tib ketadi, suvga tushsa ham o'tib ketadi. Biz asosiy guruhda, asosiy guruhda tayyorlaymiz. Bu asosiy guruhlar shu kuchaytirilgan tizimda o'qiydi. Xuddi armiyada spetsnaz qandoq bo'lsa, bu yerda ham xuddi shuna holat. Maktabiga, bolalarni maktabiga, institutiga ta'sir qilmagan holda uni kulli 8 soat vaqti egallab olinadi va shu bo'yicha yashaydi. Spetsnazda o'qiyotgan bolalar shu o'tirsa ham, qo'pol qilib aytganda tursa ham, yursa ham shu programmirni, shu fintech, shu moliya, shu dasturlash tilida o'ylab harakatlarni qiladi. U maxsus metodikalari bor, o'zining o'yin tizimlari bor, o'qish qurilmalari bor. Shu guruhni Xudo xolasi 1-yanvardan ochamiz. Hozir mana testlarni o'tkazishni boshladik. Kelishsa, topshirsa, testlarni o'tkazsa, shu imtihonlardan o'tishsa, bu guruhlarga biz Xudo xolasi o'sha barcha chegirmalarimizni, barcha nimalarimizni qo'llaymiz, hattoki tam grantlar ham e'lon qilamiz. Nasib qilsa, shular bo'yicha Xudo xolasi nima qilamiz. Juda ko'p hozir bizni misol chetdan kuzatishyapti, Rossiya, Amerika, Turkiyada endi ota-onalar aslida mani maslahatim shunday bo'lardiki, o'zingizlarni farzandingizni mana fintech kompaniyasiga o'qishga yuboringlar. Chunki kelajak hammasi IT'da. Hozir mana bizni ham через telefon, через noutbook ko'ryapti. Bilmaysiz, bu hammasi texnologiya, bu hammasi IT yo'nalishida. Shuning uchun farzandingizlar aynan IT yo'nalishida o'qisa, ertaga o'zlarini kelajagini yaratish osonroq bo'ladi. Mana shuni hisoblayman. Shuning uchun barcha ma'lumotlar kurs haqida, maktab haqida, Abdulazzaga haqida hammasi opisaniyada bo'ladi. Kiringlar, ko'ringlar va o'zingizlarni xulosalaringizni xulosalar kelib shu o'qish kursiga o'zingizlar farzandingizni
bu işler sorab olardım. Çünkü hamma narsa kelajak bu IT yo'nalishida. Buni innovat qilib qo'yasizlar degan umidaman. Ko'pchilik startup deb gapiradi-yu, lekin ja tushunmasligi mumkin. Aslida o'zi startup nima va startupi bor bolalarga sizlar qanaqangi turtki bo'lasizlar, qanaqangi yo'nalishlarni ularga ko'rsatasizlar, shular haqida ham o'zgina bir tushuntirib o'tsangiz. Xo'p. Birinchisi startuplar kimlar? Startuplar bu bir kişi ve bir neçe kişiden ibaret bo'lgan komanda ve ularning bir g'oyasi bor. G'oyasi bor ve şu g'oyani bir qog'ozga tushirib, yozib, şunu bir yillik, 2 yillik, 3 yillik kelajagini ko'rgan bola. Endi O'zbekistonda startupni qanday tushunishadi? O'zbekistonda shunday tushunishadiki, mana g'oyam bor, demak shu g'oyam startup bo'lishi kerak edi. Bu haqiqatdan yiroqroq. G'oya bu tekin narsa. G'oyani ishga tushirish bu pulli narsa. Bizi mana oxirgi bir 3 oyda 300 dan oshiq shu yoshlar bilan gaplashdik. Mana g'oyam bor, startup qilishim mumkin degan. Endi yoshlarga tavsiyamiz startup qilish paytida uni qisqacha bozor o'rganish tartiblari bor. Bozorga startupni olib chiqish tartiblari bor va startupni o'zini etaplari bor. Ya'ni birinchisi g'oyadan uni produktga aylantirish, produktni bozorga olib chiqish va produktga investitsiya jalb qilish jarayonlari va bozorda uni sotish jarayonlari. Shu planlardan o'tib startup chiqadi. Buni endi ano chiroyli tilda aytganda inkubatsiya deydi, akseleratsiya deydi, investitsiya jalb qilish deb aytadi. Biz endi bizani ko'rib turganligi qisqacha qilib aytganda g'oya bor, g'oyadan bir produkt yasash bor va u produktga moliya jalb qilish bor va bozorga olib chiqish bor. Shuni bir startup loyihasi deb aytsak bo'ladi. Hozir O'zbekistonda shu biz 300 ta odam bilan gaplashganimizdan keyin, 300 ta yoshlar bilan gaplashganimizdan keyin bir 10 tacha loyiha loyiha tanlab oldik. Startupi bor yoshlar bilan gaplashdilar-da. Startupi bor, g'oyasi bor, shu g'oyasini bir prototiplarini yasab, ularga bozorga olib chiqishga bir qulay sharoitlar yaratib berish, ularni moliyaviy ta'minlash va boshqa ko'maklarni berish bilan shug'ullanamiz. Bu yerda bizi o'zi shu Unired kompaniyasi asosan shu startuplarni produktlarini yasab shu bozorga olib chiqish bilan ko'proq shug'ullanamiz. Bu eng bir kuchli anaqa. O'zi mana 10 ta startup dedingiz, bularning kelajagi qanaqa? 10 ta tanlab olingan startupni. Xo'p, bular hozir shu o'zlarining produktlarini, prototiplarini yasashadi, yasashadi va bozorni o'rganishadi. Bu produktlarning bozori O'zbekiston bo'lishi mumkin, O'rta Osiyo bo'lishi mumkin yoki SNG davlati yoki boshqa Yevropa mamlakatlari bo'lishi mumkin. Bular shu bozorlarni tanlab, oldin betta shu prototipini yasab, tayyorlab, MVP deydi, ano bir 0-chi holatga olib kelishadi va undan keyin bizga marketing, buxgalteriya, huquq, moliya sohalari bo'yicha bularga yordam, ko'mak beramiz. Va shu ko'maklar asosida bular o'zining produktlarini bozorga olib chiqib test qilib ko'rishadi. Realizatsiya qilishadi. Endi realizatsiya qilishdan oldin juda ko'p testlar o'tadi. G'oya bu birinchi qadam. G'oyasiz startup bo'lish qiyin. Buni tan olamiz. Lekin shu g'oya bozorga chiqquncha bir marta testdan o'tmaydi. Bir necha marta testdan o'tib, keyin bozorga chiqadi. Bitta shunaqa talablar borki, biz yoshligiga yetamizki, bozor ishtirokchilarini, ya'ni shu produktni iste'mol qiluvchilarni fikrini anglash. Ya'ni oddiy bizning tilda tushuntirganda, siz bozorga piyola ishlab chiqarmoqchisiz. Va fikringiz bor, bir yaxshi piyola ishlab chiqarsam degan oddiy bir nimani ko'raylik. Lekin shu piyolani qaysi bir qanaqasi yaxshi bo'lishini bilish uchun do'kondagi sotuvchidan so'rasangiz, qanaqa piyola chiqarsangiz yaxshi ketishini aytib beradi. Birinchi masala. Bu birinchi test. Ya'ni do'konchidan so'rab tayyorlab chiqardingiz. Biz o'sha do'konchilar bilan maslahatlashib, shu startuplarni tayyorlaymiz. Ikkinchisi bozorga olib chiqib, buni bizda ana yaxshi narsa bor, yeb ko'rsam bo'ladi degan narsa. Shuni test sifatida berish.
Undan keyin har qatta shu produktga muhtojlik bo'lsa, uni sotish protsessi va ommaviy chiqarish protsessi va u ommaviy chiqarganda eng asosiy masala bu moliyaviy ta'minotlar. Ya'ni shu startupga investitsiya qilish protsesslari. Va bu protsesslardan o'tib shu bozorga produkt chiqib boradi. Bizda bunaqa o'sha boyga yetayotgan 10 tamiz xudo xolasi u produktlar ham chiqadi. Mana bu yil testbay chiqib etdik. Qo'shimcha digital degan proyektlarimiz chiqqan. Juda ko'p mobil ilovalar shu fintech sohasida startlarimiz chiqqan. Xudo xolasi bu 10 talikdan ham bir kamida o'ylaymizki 10 tadan 10 tasi chiqadi deb bir niyat qilamiz. Xudo xolasi. Do'stlar, qachonlardir iPhone ham startup bo'lgan. Mana hozirgi kunda dunyoda YouTube kompaniyalardan bittasi. Demak, O'zbekistondan ham startaplar juda ham ko'p chiqib, dunyo bozorida o'zini o'rnini egallash imkoniyati bor. Bu siz bo'lishingiz ham mumkin. Abdulaziz aka, hozirgi mana yoshlarimizga dasturlashtirish, programmistlar olib aytadigan bo'lsak, yoshlarimizga nima beradi va bu sohaga talab qanchalik kuchli? Shu haqida o'zingiz to'xtalib o'tsangiz. Xo'p, oddiy so'zlar bilan aytganda, bizani yoshlarimizga dasturlash nima beradi? Hozirgi zamon talabi dasturlashni o'rganish hozirgi yoshlarimizga shart. Bu birinchi talab. Ikkinchi talab yoshlarimizning kelajagini shu dasturlashsiz tasavvur qilish bu qiyin. Endi yoshlarimizga bu nima beradi deganda, bu ya'ni ish qidirayotganda katta oylik ya'ni kelajagiga ishonch beradi. Endi O'zbekiston bozorida dasturchilarga talab bormi? Bu eng muhim savol. Talab keragidan ortiq juda ko'p. Sababi, misol uchun aytaylik, Belarusiyani olsak, Xitoyni olsak yoki Hindistonni olsak, qo'shni Qozog'istonni olsak, bitta kompaniyada Belarusiyada juda 40 mingtagacha odam ishlaydigan kompaniyalar bor. Qozog'istonda 5 mingta, 10 mingtagacha ishlaydigan kompaniyalar bor. O'zbekistonda hali mingta programmisti bor, kompaniya yo'q. Va O'zbekistondan chiqqan programmistlarga talab dunyoda ham katta. Biz bilamiz, shu Google da, Apple da ishlayotgan do'stlarimiz bor, o'zbek bolalari bor, Mail.ru'da ishlayotgan o'zbek bolalari bor. Chunki keyin o'zbek bolalari barbariga ham odobi, axloqi, disiplinasi bo'yicha juda yuqori turadi. Bizda yoshligimizdan shu narsa o'rgatib boriladi va bunga talab katta. Hozirgi kunda ingliz tilini bilib, programmalashtirishni bilgan odam ishsiz o'tirishi mumkin emas. Bu umuman noto'g'ri narsa. Men programmistlikni o'rgandim, men hali eshitmadim. Programmistlikni o'rganib va ishsiz o'tirman degan. Agar u ishsiz o'tirgan bo'lsa, qanaqadir muammo bor bo'ldi. Bu muammoni juda tez hal qilish kerak. Men aytamanki, O'zbekistonda hozir bozorida juda talab katta programmistlarga. Biz o'zimiz misol uchun oyiga ishchi olamiz deymiz, jo'natamiz, lekin juda kam keladi. Juda kam keladi. Majburmiz chetdan programmist olishga. Shu Belarusiya, Ukrainadan programmist olishga. Majburmiz. O'zbekistonda hali programmistlar narxi ancha baland. Sochi Amerikada pastroq yoki Belarusiyada pastroq bo'lishi mumkin, lekin O'zbekistonda baland. O'zbekiston bor, chunki talab kuchli. Talab kuchli bo'lganda narx oshib boraveradi. Narx oshib boraveradi. Biz xodimlarni o'zimizda ushlab qolish metodologiyalarini ishlab chiqqanmiz. Shu ular qanaqa qilib ko'p oylik olish mumkin, qanaqa ko'p proyekt qilish mumkin, qanaqa ko'p yurish mumkin. Bu talabni birinchi toifasi. Ikkinchi masalasi O'zbekistonda raqamlashtirish ancha orqada. Ya'ni biznes yoki sohalarni raqamlashtirish ancha orqada. Raqamlashtirish bu avtomatizatsiya. Avtomatizatsiya qilish. Ya'ni biz oddiy tilda aytib qolaylik, tam programmalashtirish. Programmalashtirish hali meditsina sohasida qancha programmalashtirish bor. Qancha retail sohasida, savdo sohasida, apteka deymizmi, do'kon deymizmi, zavod deymizmi, programmalashtirish bu etdi hali bajarilmagan. Raqamlashtirish hali birinchi qadamlarni endi tashlangan. Hali 2-chi, 3-chi, 10-chi qadamlari bor. Birinchi qadamida 100 ta programmist kerak bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qadamida 10 mingta programmist kerak bo'ladi raqamlashtirishda. Hamma o'ylaydi, bir 100 ta odam bilan raqamlashtiraman, shu ish bitadi. Yo'q, raqamlashtirishda birinchi
etapında 100 ta kerak bo'lsa, ikkinchi etapini o'zida 10 mingta programmist kerak bo'ladi. Mana xohishim shunaqaki, hali hanuz bo'lsa, programmistlikka o'rgatadigan o'quv kurslari juda kam. Ularning saviyasi ancha past. Biz endi 1-2 yilda bir o'quv kurslari ochildi programmistlik bo'yicha. Hali unga talab juda kuchli, yo'q, ungacha yo'q edi. Bor edi juda kam. Proyekt bo'lgan, yana 1-2 ta nimalar bo'lgan, bular yiliga 100-200 ta programmist chiqargan bilan u ish bitmaydi. Yiliga 10 mingta, 20 mingta programmist chiqarish kerak. Sababi bundan bu yog'iga qo'l mehnati kamayib, aqliy mehnat kuchayib boradi. Va bu aqliy mehnatga O'zbekistonning yoshlari qanchalik tez o'tsa, biz shunchalik ko'p o'tamiz. Tezroq rivojlanamiz. Juda yaxshi yashaymiz. Va misol uchun Hindiston praktikasi. Hindiston praktikasida shu hozir juda katta programmistlar bor, juda ko'p programmistlar bor. Bu programmistlar aqliy mehnat bilan uyda o'tirib pul topishadi. Pul topishadi, nafaqat pul topadi, ularning ilmi ham oshib boryapti. Hozir dunyoning bir eng kuchli 4-5 ta IT kompaniyalarini direktori yoki boshliqlari bu Hindistondan. Shuning uchun O'zbekistonda bunga talab juda katta. Hali bozor yaratilmagan, bu bozor kengayadi, juda ko'p kengayadi. Ayni vaqti hozir kirish IT sohasiga. Fintechda asl maqsadi nima? I olga qo'yib qo'ygan qadriyatlari qanaqa? Xo'p, maqsadi bilan qadriyatidan oldin bitta bizda bo'ladigan ishni aytmoqchi edim. U shunaqa ishki, bizda o'qiyotgan bolalar har bir modul, bu modul 2 oyda imtihon topshiradi va real case topshiradi va bitta kitobni prezentatsiya qilib beradi. Qanaqa kitobni? Shu moliya biznesga yoki o'ziga yoqqan bitta kitobni prezentatsiya qilib beradi. Ya'ni birinchi modulda ular o'zi xohlagan kitobni topishadi va prezentatsiya qilib berishadi. Ikkinchi, uchinchi modullarda bize tavsiye bergan kitoblardan yoki unda ham xohlagan kitobligidan o'qishadi. Biz Fintech Hub'da shunaqa narsa qo'yganmizki, kitobxonlik masalasini qo'yganmiz va faqat kitob o'qish emas, u kitobdan o'qigan kitobidan nima oldi? Nima ololdi? Nimaga qaro oldi? Chunki odam bitta kitob o'qiganda, siz bitta kitob o'qisangiz, men bitta kitob o'qisam, bizani tushunchamiz 2 xil bo'ladi va tushuntirib berishimiz 2 tarafdan bo'ladi. Bu juda zo'r narsa. Bu bolalarni birinchidan gapirish tizimi, dialog tizimini oshiradi. Bu juda zo'r narsa. Shundan keyin missiya va qadriyatlarimizni eshitishimiz mumkin. Bizani missiyamiz shu O'zbekistonda IT sohasiga mutaxassislarni jalb qilish, IT sohasida bir yaxshi produktlar yasab, uni jahon bozoriga olib chiqish. Bu eng katta missiyamiz. Shu qadriyatlarimiz ham shu O'zbekistonda turib, biz o'rgangan bilimlarni shu yoshlarga berish asosiy masala. Men bu yerda o'zim ham dars beraman. O'zim ham o'taman. Chunki bu yerda hammasini nima qilamiz? Do'stlar, o'qish bor, o'qish bor. O'qib, o'qimasa qiyin, albatta. Tashto hammasi o'zingizlar qo'lingizda. O'quvchilar nimaga aynan sizlarni tanlash kerak? Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Xo'p, bizni tanlashda 2-3 xil masala bor. Birinchi masala bizda programmistlar bu fintech sohasiga, moliya sohasiga yo'naltirib o'qitiladi. Bu eng asosiysi. Eng asosiysi sababi fintech sohasi eng ko'p pul to'laydigan soha programmistlarga. Eng kerakli soha. Eng kerakli soha programmistlarga. Ikkinchisi bizda o'qituvchilar. O'qituvchilar masalasi bular o'qituvchi emas, hozir o'zi haqiqatda proyekt qilib turgan, o'zimizda ishlab turgan odamlar. Va bu juda katta masala. Bu programmistlarga juda ko'p masalani hal qilishda yordam beradi. Programmist o'qib bir korxonaga borganda senior programmistga shogird tushadi-da. Bu yerda senior programmistni o'zi o'qitadi. O'zi o'qitadi. Bu yaxshi metodika, yaxshi qo'llanma. Uchinchisi bizda praktika. Ya'ni boshqa o'quv kurslaridan farqimiz bizda praktika. Eng muhimi praktika. Metodika qismi bor, praktika qismi bor. Bu eng ajralmas qismimiz va ish joyida praktikasi masalasi bor. Bu eng muhim narsamiz. Biz
o'quvchilarimiz o'qib shu bitta blokni tugatgandan keyin uni ish joyiga yuborib haqiqiy praktika qilamiz. Chunki eng asosiy bizani ajratadigan soha, bizani tanlashga beradigan soha. Va 4-chi masalamiz bu bizani imtihonlarimiz. Bizning imtihonlarimiz shunaqa tuzilganmizki, kirish imtihonlarimiz bor va har sessiyada, har modulda imtihonlarimiz bor. Bu imtihonlar shu bolalar to'g'ri yo'lda ketyaptimi yo'qmi, o'zi shu sohaga moyilmi, qatida qancha degan narsa. Bir yil o'qib turib yursiz, bu sohaga moyil emasmisiz, vaqtida, o'zini vaqtida shu bolalarni saralab olib, mana shu sohada bir biznes qilaman degan sohalarni aniqlab olish. Shu bizning ajratilgan qismlar. Tushunarli. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Bo'lig'i oyiga 150 dollar to'lab o'qiysizlar, lekin 800 dollar oylik oladigan mutaxassis bo'lib yetishasizlar. Avlozaga Vintage Hub o'quv markazini bir ekskursiya qilsak. Bu qanaqa joy? Xonalardan, qanaqa xonalardan iborat? O'zgina bir ko'rsatib, bir tushuntirib o'tsangiz. Xo'p, Vintage Hub-ni hozir biz holida turibmiz. Bu yerda biz ana administratorlarimiz registratsiya qilishadi. Keyin bu yerda kutib, kitob o'qib, vaqtini o'tkazadigan joyi va bu Vintage Hub-ni bitta asosiy ajralib turadigan masalasi bu yerda o'sha oddiy Wi-Fi dan tortib serverlargacha hammasi moslashtirilgan. Ya'ni programmistlarga qancha server kerak yoki startupga qanaqa produkt chiqarish uchun qanaqa serverlar kerak, qanaqa IT-shniklar kerak, hammasi bu yerda joylashtirilgan, qo'yilgan. Ya'ni texnikadan, texnologiyadan umuman muammo yo'q. Demak, qarang, odam keladi, bu yerda registratsiyadan o'tadi, registratsiyadan o'tishadi, prezentatsiyalarni qo'yib berishadi. Zallarimizda o'tirib alohida meeting roomlarimiz bor, gaplashib nima qiladigan komandada ishlaydigan alohida nimalarimiz bor, uni hozir sekin-sekin ko'rsak bo'ladimi? Xonalarni ham bir betali, anu tug'ilgan kunni o'tkazadigan xona bor, mayli uni ko'rsatmaylik, biz endi kuxna deymiz, shu anu Yaponiyada coffee deydi. Shu kelib tug'ilgan kunda tabriklab bir sekin peshini-meshini yeydigan xonalar bor. Yo'q-a. Bu yerda shu o'quvchilar kurslarni o'tkazish uchun, boshlatish uchun xona. Bu xona kichkina meeting room. Bu yerda kirib shu komandalar o'tirib ishlash, nima qilish anaqasiga ega. Asosan bu yerda shu loyihalarni muhokamalari ketadi. Bu yerda, bu yerda. Aha. Keyingi xonalarimiz bu ikkinchi yana bir xonamiz. Bu xonada dars o'tiladi. Dars o'tish uchun hamma imkoniyat tayyor. Bolalar kelib joylashadi, o'tiradi. Faqat noutbuk bilan o'tirish kerak. Kiyim-kechaklarni iladigan joylarni ko'rsatamiz. Televizor qancha, video qancha nima bo'lsa, hamma ulangan, hamma tizimli ulangan. Tushuntirish doska va o'qituvchi ham shu bemalol o'tirib, bitta dars o'tadi. Yozda uyutli bemalol o'zini uyida istilganda. Endi asosan yoshlar o'tgan, yoshlar o'tirib ishlagan uchun shu rangli boshqalar shu bu uchun shunaqa tanlangan. Aura yaxshi. Mana yo'qdi. Bu yerda zanglar aytganingizda hammasi zamonaviy. Endi bolalarni o'qitgandan keyin shu bir ham mehr berib, shu yerda tayinladik. Bu yerda misol uchun mana shkaflar, bu shkaflar shu kelib ko'rib, nimasini kiyimini ilib hech anaqa ichkarida hech qanaqa nimasi bo'lmaydi, olib qo'yib joylashtirib, moslashtirib, faqat ichkariga noutbuk bilan kirishadi. Qolgan hamma kiyimlari bu yerda, hamma odamga yetarli, bunaqa joydan ikkita bor. Bu ham bir o'quv xonamiz, yana bir xonamiz, necha alohida o'quv xona. Hamma talablari boshqa nimalar bilan joylashgan. Boshdan remontni o'zingiz qildingiz, a? Ha, boshdan remont hammasini o'zimiz qildik. Bir 3 oycha vaqt ketdi. Bu umuman katta plochet bo'lgan. Общий площадь qancha, necha kvadrat? Hozir bu yerda bir 600-700 kvadrat. 600-700 kvadrat katta joyga. Joy bor. Shu bu hozir birinchi etaj masalasi, keyin tepa-tepalarni ham shu egallaymiz, egallab olib ketamiz. Shunday bo'lsa. Yuretda ham xuddi shunaqa bo'lgan oldin. Ha, birinchi kichkina joy, keyin kattalashib ketganmiz. Zo'r. Shu yerda shunaqa anaqa qildik. Bunaqa xonalardan ko'p. Da, sakkiztacha ham. Sakkiztacha xona bor. Asosan shu bolalar kelib o'qishiga qulaylik sharoit yaratilgan. Hali nimalarimiz kelmadi. Hozir kitoblarimiz ham keladi. Alohida shu kitoblar sotib olamiz. Shu kitob o'qiydigan joylarimiz bor. O'sha yerga kirib bemalol kitob o'qib, xohlagan kitobni olib o'qish mumkin. Bizda bitta zo'r anaqa bor, masala bor. Qaysi kitobni o'qiyman desa, o'sha kitobni
O'zbekistonda bo'lsa O'zbekistonda, Rossiyada bo'lsa Rossiyadan sotib kelib beramiz. Butun nima kitobni o'qiyman desa, bu kitoblar tekinga beriladi. U nech pul turishidan qat'i nazar. Palonchi kitob o'qimoqchiman desa, o'sha kitobni bizda kitob Nilufar shug'ullanadi. 2 haftada yetkazib olib berish kerak. Yetkazib olib berish kerak. Xudoga shukr O'zbekistonda o'zbek tilini ham Asaxiy mana ko'p kitoblar chiqarib tarjima qilib berishyapti. Va zakaz qilib olamiz. Unit ofisda ko'rganingiz ko'p kitoblar bor. Programmistlar ham o'tirib kitob o'qiydi. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Hali kitob jonlarimiz shu mebelchiklarimiz saqal kech qolishyapti. Tayyorlab berishlik bilan biz aytgan ham hamma kitoblarni olib kelib joylashtiramiz. Xudo xolasa. Xolasa. Abdulaziz aka, ishlaringizga rivoj. Xudo xolasa bu o'quv joyidan nima san bo'ladi? Buyuk mutaxassislar kelajakda. Xudo xolasa. Yetakchi mutaxassislar chiqishini chin ko'ngildan tilab qolamiz. Bir milliarderlar chiqsin. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Rahmat. Rahmat sizlarga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Savollaringiz, kayfiyatlar? Sog'. Birinchi o'zingizni tanishtirsangiz. Xo'p, mening ismim Sanjar. O'zim Qoraqalpog'iston Respublikasidanman. Hozirgi kunda Toshkentda dasturchi bo'lib faoliyatimni yuritaman. FinTech Innovation Hub kompaniyasida, o'quv markazida yoki laboratoriyasida desak, o'quv sifatiga javob beraman. O'sha o'zim programmist bo'lganligim uchun bu o'quv sifati, ya'ni programmistlar nimalarni bilish kerakligini kontrol qilaman. Bo'lmasa? Bo'lmasa. Endi bir yerga sizga savol bersam-da, masalan, o'quvchilar aynan IT sohasida o'zini kelajagini ko'rgan bolalar nima uchun sizlarni tanlash kerak? Shu savolga javob bersangiz. Bu narsa o'zi nimadan boshlanganini aytsak, mana shu savolingizga javob bo'ladi. Men o'zim agar o'rganishni boshlagan paytimga qaytgan bo'lganimda, menga xuddi shunaqa taklif bo'lganida, aynan shu yerda tanlagan bo'lardim. Biz ishchi qidirganmiz. Ishchimizga savol berganmiz. Ya'ni kirish suhbati. Kirish suhbatidagi savollarga juda yaxshigina qismiga yangi kursni tugatib kelganlar javob bera olmaydi. Biz shunaqangi o'quvchilar tayyorlamoqchimizki, ish beruvchining hamma talablariga javob bersin. Ya'ni biz ko'proq, chuqurroq narsalarni o'rgatish reja qilganmiz. Aynan shuning uchun ham, shu yerda tanlash kerak. Tushunarli. Sizga bir savolim, mana programmistlar, dasturlashtirish O'zbekiston yoshlariga nima bera oladi? Va O'zbekiston yoshlari ichida shu programmistlarga ehtiyoj bormi, yo'qmi? Shu haqida o'zgina to'xtalib o'tsangiz. Xo'p, programmistlikga ehtiyoj bugun bor. Bor. Va ertaga ham bo'ladi. Gapimiz bot sifatida erinish bu odamni rivojlantirishni harakatga keltiruvchi kuch. Umuman, odamzod hamma narsaga erinadi. Bu tabiiy, bizda DNKmizga prashit qilib qo'yilgan narsa. Hamma narsaga odamzod erinadi va shunga osonroq yechim qidiradi. Dasturlar, biz foydalanadigan programmalar ishlatadigan narsalar, o'sha biz nimanidir qo'lda ko'proq vaqt sarflab, ko'proq mehnat qilib qiladigan narsamiz uchun osonroq yechim. Yengilroq, o'sha ishimizni yengillashtirib beradigan yechim. Bu narsaga odamzodda doim ehtiyoji bo'ladi. Bugun bor, ertaga ham bo'ladi. Ancha ertaga yanada oshib borsa kerak. Da, kelajakda doim bu narsa ko'payib boradi. Ehtiyoj. Chunki to'g'ri aytasiz, mana hozirgi kunda telefonni olamiz, taksi chaqirishga ham Yandex taksi kiramiz. Da, siz hozir taksi chaqiradigan bo'lsangiz, ko'chaga chiqib, turishingiz kerak, qo'l ko'tarish kerak, sovuq qotishingiz kerak. Mana yerda o'tirsangiz, bironta ishingizni hal qilib qo'yishingiz mumkin. Siz o'sha turishga, boshqa qilishga ketadigan vaqtingizni foydaliroq narsaga sarflashga как sabab bo'layotgan telefoningizdagi programma. To'g'ri. Ya'ni bunaqa programma siz hozir bu taksi chaqirish bitta ehtiyojingiz. Siz ko'rmayotgan nechta ehtiyojingiz bor? Ovqatlanish masalan. Ovqatlanish, dastavka zakaz qilish. Ya zakaz qilasiz, olib kelib uygacha beradi yoki ishxonagacha. Kimdir ovqatni yetkazib berishni zo'r eplaydi.
kimdir mesela qog'ozga chiroyli yozadi. Yozadigan o'zini ishini qilib tursin. Ungacha ovqatga sarflaydigan vaqtiga ovqat topib kelib berishsin o'sha ishni zo'r qiladigan odam. To'g'ri, hamma o'zini ishi bilan zo'r shug'ullanadigan bo'ladi. Sizga yana bir savolim, mana qarang-da, siz ham qachonlardir shu programmistlikni boshlagansiz-da? O'sha paytlardagi vaziyat qanaqa bo'lganu, hozirda vaziyatingiz qanaqa? Masalan, finansiy, obrazovatelni, shular haqida bir to'xtalib o'tsangiz. Umuman olganda, men dasturlashni birinchi boshlagan paytimda dasturlash haqida hech narsani bilmasdim. Hech nimani? Absolyutno. Bundan necha yil oldi? 2015-yildagi. 2015-yil. 2015-yil birinchi TATUga Toshkent axborot texnologiyalari universitetiga o'qishga kirib, o'sha yerda dasturlashni o'rganishni boshlaganman. O'sha paytlari umuman dasturlash haqida hech qanaqa informatsiya yo'q, daje kompyuterdan foydalanishni ham unchalik ham eplolmasdim. Faqat qiziqishingiz bo'lgan. Nima deydi? Aslida chista haqiqiy sabab akamdan so'raganman, qayerga topshiraysan? Yaqin joy, Bodonzorda kvartira turardik. Bu nima nega topshirib kerak degan? Boshqa joyda aytadigan bo'lsa, men Toshkentni bilmayman, u borib kelish kerak. Yeringanda, bu nimaga topshirib kerak degan? Tatuga. Haqiqiy sabab o'sha bo'lgan. Men keyin o'ylaganman, dars tatuga o'xshab kirib qo'ydikmi? Nimani o'rganish, nimandir o'rganaylik, davayda bu yerda nimani o'rganishadi? Sen keyin dasturlash deyishgan. O'sha sentyabr o'zida bo'layotgan gap. Bo'pti, dasturlashni o'rganaylik. Keyin sekin shug'ullanishni boshlaganmiz. O'sha sentyabr oxiridan boshlaganmiz shug'ullanishni. O'shanda Qudrat Abdurahimov o'sha paytlar TATUda dars berardi, hozir bilmayman. O'shani birinchi C++ darsiga borib ko'rib, o'sha paytda ishonch paydo bo'lgan ekan. Ha, haqiqatda programma yozsa bo'ladigan narsa ekan. Bunday tipa chaqirda odam yozar ekan. Haqiqatda odam yozar ekan. Chaqina narsa emas ekan o'zi degan tushunchalar o'shanda kelgan birinchi darsdan. Hozirgi kunda bir oyda qancha topasiz? O'rtacha 1.5 ming atrofida. Dollarda 1.5 ming dollar. 1.5 ming dollar. Bu O'zbekiston sharoiti uchun juda ham yaxshi pul. Da, bu O'zbekiston sharoiti uchun juda yaxshi pul, no, yaxshi dasturchi uchun bu juda yomon pul. Chinarli. Yaxshi dasturchi tipa 2000 2000 plus topish kerak bir oyda. Bo'ldi, sizga rahmat. Ajratgan vaqtingiz uchun. Nima desam bo'ladi, to'g'ridan to'g'ri bu yerda kelib o'qiydigan bolalarga o'zingiz to'g'ri yo'llar ko'rsatasiz va ularni to'g'ri yo'lga boshlaysiz degan umiddamiz. Rahmat yana bir marta. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. O'zingizni tanishtirsangiz. Ismim Fozil Botabek, Fintech Innovation Hub'da front-end dasturlash bo'yicha dars beraman. Nimadan dediniz? Front-end. Bu nima bu? Tushuntirib bersangiz. Front-end bu, misol uchun har kun foydalanadigan veb sahifalarimiz bor. O'shalarni veb sahifalarining oldi qismi, ya'ni biz foydalanuvchi ko'rib turadigan qismi, front-end qismi deb ataladi. Ya'ni verse qisqacha dizayn qismi deb atasa ham bo'ladi. Ha, dizaynerlarga, dizaynerlarga front-end qismi deb ataladi. Aynan shu bo'yicha bolalarga dars beraman. Aynan shuni qanaqa yasash, qanaqa funksionallik qilish, qanaqa buni saytga hosting qilish, ya'ni saytga joylash. O'sha vazifalar bo'yicha bolalarga dars beraman. Tushunarli. Hozirgi kunda qanaqa gruppalarda o'qityapsiz? Qanaqa yo'nalishdagi? Hozirgi kunda front-end bo'yicha bizda front-end o'z darslarimiz umuman modullarga bo'lib o'rgatiladi. Front-end qismi ham 3 ta moduldan iborat. Birinchisi verse, ya'ni o'zbekcha dizayn qismi, ikkinchisi dasturlash tili, ya'ni JavaScript tili, uchinchisi React.js, ya'ni bu JavaScript mukammal bir framework hisoblanadi. Bizda hozir gruppalar, har xil gruppalar bor. Ya'ni bizda ba'zi bir gruppalar birinchi bosqichda, ya'ni dizayn bosqichda, verse bo'limida, ba'zi bir gruppalar React qismida. Ular o'zi 3-chi modulda o'qishyapti. Har xil darajadagi gruppalarimiz bor. Bolalar o'shanga qarab har xil darajadagi bolalar bor. Hozir o'zingiz qayerda ishlaysiz, nima ish qilasiz? Men o'zim Fintech Innovation Hub'da ishlash bilan birga freelancerlik ham qilaman, ya'ni proyektlar olib turib, davlat proyektlari yoki bir kompaniya, firmalarning proyektlarini olib turib, ya'ni
web sahifalarga qilib beramiz yoki bir korxonalarga ichki tizim serverlar qilib beramiz. Ya'ni korxonalar misol uchun ichki tizim uchun alohida interfeys bo'ladi, o'zlari ishlatadigan. O'sha narsalarni qilib beramiz. Fintech Innovation Hub'da ishlaganimcha bir qator firmalarda, kompaniyalarda ishlaganman. Aynan frontendchi bo'lib, endi hozir o'rgangan bilimlarimni yoshlarga o'rganish bilan, o'rgatish bilan birga men o'zim ishlayotgan proyektlarga ularni ham qo'shish, yangi proyektlarga ular bilan birga bitta jamoa bo'lib ishlash. Ya'ni ularni komanda qilish, ya'ni ularni ham tayyor kadr sifatiga yetishtirish. Misol uchun bozorga chiqqanda ular bir narsani o'rganib, tayyor kadr bo'lib chiqsin. Bizi boshqa o'quv markazlaridan ham ustunlik bizi maqsadimiz shu, ya'ni ustunlik jihatimiz aynan shunda bo'lishi kerak, ya'ni chiqqan bola tayyor kadr bo'lib chiqsin. Misol bir proyekt beriladigan bo'lsa, qo'ldan keladigan bo'lsa. O'qish davomida, ya'ni realni haqiqiy proyektlar bilan ishlab, bizga tajriba orttirish imkoniyatiga ega bo'ladi bolada. Hozirgi kunda mana IT texnologiya qanchalik ishonasizki, bu kelajak kasb bo'lishiga? IT texnologiya o'zi dunyoda kelajak kasbi bo'lgan, hozirgi kunda kasbi, ya'ni kelajakda ham kasbi. Endi O'zbekiston misolida olib qarasangiz, kelajakda IT siz yana ham tasavvur qilmaydi. Nimaga desangiz, hozirgi kunda deylik AQSh, Yevropada, ya'ni rivojlangan davlatlarda IT shu darajada rivojlangan, hali bizda uni bir 1000dan biri ham yetib kelmagan. Ya'ni O'zbekiston u darajaga chiqishiga hali yana bir 5-10 yil vaqt kerak. Ya'ni IT ning o'rni dunyoda qay darajada rivojlansa, O'zbekistonda 3 tur barobar rivojlanyapti-da. Ya'ni biz ularga yetib olishimiz uchun ham IT yana rivojlanishi kerak. Bizda hozir O'zbekiston bozori IT da tan olish kerak, juda ham orqada. IT ni men 100% ishonch bilan aytaman, kelajak kasbi deb aytish mumkin. Nimaga desangiz, hozirgi kunda hamma narsa elektron. Ya'ni odam, inson omili o'zi har bir ishda kamayib ketyapti. Ya'ni hamma narsa elektron, onlayn. Oddiy misol uchun biz o'zingiz bilasiz, 5-6 yil oldin bizda misol onlayn bozor degan narsa yo'q edi. Ya'ni telefondan turib bozorlik qilish degan narsa. Hozir endi bu narsa rivojlandi. Yoki taksi xizmatlarini olib qaraydigan bo'lsangiz, bular hammasi IT. Hammasi IT sohasiga kiradi. Ya'ni bundan keyin hali bizga yetib kelmagan, hali o'z jahonda hali ya'ni rivojlanadigan sohalarning hammasi IT ga bevosita bog'liq. Shuning uchun men ishonch bilan ayta olaman, IT kelajak kasbi. Har bir yoshlarga, o'zimman, nafaqat yoshlarga, qanaqadir bir yo'lini topa olmayotgan yosh kattalarga ham men IT ni o'rganishni tavsiya qilaman. IT ni o'rgangan odam hech qachon bir ishsiz qolib ketadi yoki bir kasbni kasb bo'yicha ishlay olmaydi degan fikr menda fikrim yo'q. Endi eng qizig'i berdi. To'g'ri, ish yaxshi, lekin qancha pul topsa bo'ladi? Endi qancha pul topish masalasiga kelsak, birinchi men aytaman, qancha pul topishni oldin birinchi o'rganish kerak. Qay darajada o'rganishga bog'liq. Har bitta sohaga, misol, kadrni bilim darajasiga qarab pul to'lanadi. Deylik, bola boshni yangi o'rgandi. Misol uchun biz o'zimizni frontend kursi 6 oy bo'ladigan bo'lsa, 6 oyda o'rgandi. O'rgangandan keyin birdan ishdan chiqib, men 1000 dollarga, 500 dollar topaman degan gap emas. Birinchi nima qilish kerak? Nimaga fokus, ya'ni asosiy e'tibor berish kerak? Birinchi e'tibor o'zini ustida ishlash. Ya'ni o'zini ustida ishlash, tajribasini orttirish va shu bilan birgalikda pul topish. Boshida men ishonch bilan ayta olaman, yangi mana dasturlashni o'rgangan bola boshida, masalan, yangi bir korxona kompaniyaga borsa 400 dollardan kam oylik taklif qilishmaydi. Akin yana IT sohasini, ya'ni dasturlash ustunligi jihati nimadaki? Bunda darajangiz oymoy oshib boradi. Deylik, boshqa bir davlat korxonasiga kirsangiz, siz 1 yilda, 2 yilda qanaqadir darajada oshishi mumkin. IT da shunaqaki, har oyda kerak bo'lsa, sizning darajangiz yoki har 3 oyda darajangiz oshadi. Daraja oshishi degani avtomatikki oylik oshishi degani. Ya'ni 3 xil daraja bor: junior, middle, senior. Har birta darajaga chiqishga bola o'zini ustida ishlab, tajriba to'plasa, qisqa muddatda, ya'ni 6 oyda chiqishi mumkin. Ya'ni 1 yil, 2 yil unaqa uzoq muddat talab qilmaydi. Lekin men bolalarga aytaman, boshida buni maqsad to'g'ri, hammada pul topish bo'ladi, lekin asosiy maqsad bilim olishga qarat. Keyin pul topishga hojat bo'lmaydi, o'sha bilimini o'zi bilib oladi. Ya'ni buni o'ziga, kadrga, o'zi bozorga talab ko'payib ketadi. Yaxshi kadrga bozorga talab ko'payib ketadi, lekin men bo'yam aytdim, ishonch bilan aytaman, yaxshi pul topa oladi. O'zbekistonning sharoitida ham, dunyoda ham bemalol yaxshi pul topib. Ishsiz qolib ketmaydi. Birinchidan ishsiz qolib ketmaydi. Ikkinchidan bemalol o'zini ta'minlaydigan oylikka ega bo'ladi, ya'ni yo oylik bo'ladi yoki oylik bilan ishlash bilan birgalikda freelancer bo'lib ishlashi mumkin. Ya'ni istalgan proyektni oladi, hech qanaqa misol bir korxonaga nimaga ishlamaydi, o'zi tayyorlab beradi. Aytayapman, bu yog'iga misol xohlagan tashkilotlar, xohlagan kompaniya, xohlagan misol uchun firmami, boshqami, hammasi IT ga muhtoj.
Bu yoqqa chunki zamonga moslashmasa bo'lmaydi. Hamma narsa onlayn elektronlik. Bu o'z-o'zidan IT ishchilarga bo'lgan talabni oshiradi. Bu degani IT ishchilar bemalol o'ziga narx belgilay oladi degani. To'g'ri to'g'ri. Hozir mana O'zbekistonda ham internet rivojlanyapti. Borgan sari kuchli bo'lyapti internet ham. Internet rivojlanadimi, demak IT rivojlanadi. Albatta. Yana bir sizga savollarimdan bittasi, mana yuqorida aytib o'tdingiz, O'zbekistonda masalan aynan IT ni o'rgatayotgan maktablardan farqimiz boshqacharoq deb. Konkurentlarga nisbatan sizlarda taktikalar qanaqa? Na, konkurentlarga nisbatan bizni birinchi avvalambor aytib qo'yay, hech qaysi birlarini misol uchun biz o'zimizdan past hisoblamaymiz. Ya'ni hammalarni hurmat qilamiz, ularni qilayotgan ishlari ham, chunki ularni qilayotgan ishlari ham O'zbekiston bozoriga aytishingdek yetishtirib berish. Aynan hissa qo'shyapti, ya'ni lekin bizani nima aynan, misol uchun aynan bir xil holat, bir xil ish bo'lmasligi uchun bizani aynan qanaqa farqli jihati bor desangiz, boy aytganidek bizda bolalarni o'qiyotgan bolalarni yoki tugatgan bolalar haqiqiy kadr bo'lib chiqsin. Ya'ni tayyor loyihaga tushib qolsa, mundoq bir aytadigan bo'lsa, dovdirab qolish kerak emas. Ya'ni bir proyekt berildi, dovdirab qolish kerak emas. O'zi buni aytish, talabani ham olib qarasangiz, biror bir institutda institutda o'qiydi 4 yil, lekin bir ishga kirsa boshqa narsada, misol uchun hammani boshqa praktikadagi narsa. Da, praktika boshqa narsa, misol uchun praktikada o'rganish kerak bo'ladi. Ya'ni yana bir qanchadir 3 oy o'rganadi, 4 oy yana ishga moslashadi. Bizning maqsadimiz nima? Ya'ni farqli jihatimiz ham nimada? Bola mana shu o'qish davomida, o'qish tugatishi davomida o'zi tayyor kadr bo'lib chiqsin. Tayyor kadr bo'lib chiqsin. Qo'lidan bemalol ishga kelsin. Ya'ni bozorga tayyor kadr bo'lib chiqsin. U haligi nazariy jihatdan biladigan emas, praktikni biladigan bola kerak. Bolalarni biz yetishtirish o'z oldimizga maqsad qo'yganmiz. Yana eng katta maqsadlarimizdan bittasi biz o'zimiz yetishtirgan bolalarning saralarini, yaxshi o'qiganlarni tanlab, o'zimiz bir komanda qilib, yirik hali loyihalarimiz bor, xudo xolasa, endi xudo bilib olasizlar, nasib bo'lsa o'shadagi birga ishlab, birga bir komanda bo'lib, IT ga O'zbekistonda IT bozorini yana ham kengaytirish. Bundan ham o'zimiz ham yutamiz, ham bozor yutadi, ham kadrlar yutadi. Har tomonlama hammaga manfaatli deb o'ylayman. To'g'ri aytasiz. Chunki masalan, avvalam oddiy mana Apple deb oladigan bo'lsak, bular ham startup bo'lgan, bular ham nimadandir boshlagan, jamoa bo'lishgan, kompaniya bo'lishgan. Hozirgi kunda dunyoda yetakchi bir bizneslardan bittasi. Ajoyib emas, ertaga ham sizni musulmon cherda o'qigan bolalar bir komanda bo'lib, bir katta-katta proyektlarda amalga oshirishsa, bu realni hammasi. Xudo xolasa. Hammasi. Niyatimiz ham shu aslida, niyatimiz ham, maqsadimiz ham shu. Maqsad ulkan qo'yilgan, nasib bo'lsa birgalashib erishamiz. Так что, do'stlar, kemaga hozir chiqib olinglar. Hozir chiqqan yutadi. Keyin uje yana kech bo'lishi mumkin, vaqt o'tib ketishi mumkin, balo batar. Так что hozir vaqti. Kelinglar, o'qinglar, mana domlolar hammasi grammatni ilm olinglar va birgalikda ishlab biznes qilinglar. Hammasi zo'r bo'ladi. Aka sizga ham rahmat. Rahmat, sizga ham rahmat. Suhbat qilib mazza qildik. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga yaxshi kayfiyatlar. Rahmat. Birinchi o'zingizni tanishtirsangiz. Ismim Botir Uziqulov. Shu Fintech Innovation kompaniyasini asoschilaridan biriman. Shu yerda faoliyat yuritaman. Tushunarli. Aka, men sizga bermoqchi bo'lgan savolim, mana masalan, meni jiyanim bor. Aha. Jiyanim lekin IT sohasida ishlaman, tushunmaydi. Aha. Lekin men bilamanki, shu IT ni kelajagi bor. IT sohasida nimandir o'rgansa ertaga o'ziga ham yaxshi, oilasiga ham yaxshi bo'ladi. Shunday. Shunaqa uringdagi bolalarni ham qabul qilasizlarmi, yo'qmi? Juda bir nima deydi, aktualli savollardan biri bo'ldi. Chunki juda ko'pchilik ota-onalar aynan shu holatdagi farzandlari bilan kelishadi. Biz shuni o'ylab turib, biz bunga metodika, maxsus metodika qilganmiz. Ya'niki, bola keldi, hech narsani bilmaydi. Aytaylik, kompyuterdan ham foydalanmagan oldin. Kompyuterdan birorta Word'ni ham ochib turib yozishga qiynalgan. O'shalar uchun eminna biz
hamma masalan o'quv kurslarida bordek, foundation kursi bor. Biz o'sha kurslarni birlashtirib turib, biz bitta modulga hammasini qo'yganmiz. Bu modulda qanaqa bo'ladi? Birinchi bola keladi, o'zi kelgandan o'sha kunini o'zidayoq programmist o'zi kim, uni kelajagi qanaqa, nima ishlar qila olishi mumkin, umumiy ma'lumotlar beradi. Ya'niki bolani tushunchasi bo'ladi. Hamma nima deydi, programmistlar hozirgi holati qanaqa, kelajakda nima qila olishi mumkin degan hamma savolga javob topadi. Keyin o'sha darsni o'zidayoq u birinchi kodlashtirishni, ya'ni dasturlashni boshlaydi. Ya'ni birinchi darsda o'zidayoq. Birinchi darsni o'zidayoq o'sha dasturlashga kirib turib, dasturlashni coding bilan shug'ullanishni boshlaydi. Bunda keyin bitta modulni ichida u kompyuterni o'zini ham bilmayotgandi-ku. O'shani o'zida ham kompyuterni biladi, ham codingni biladi, ham o'zi bir oyni ichida bitta modulni ichida ikkalasi ham parallelni olib ketilib, boladan vaqtdan yutamiz. Shunda bu muammo emas. Muammo emas. Muammo emas. Demak, kelib bemalol o'qib o'rgansa bo'ladi. O'qib o'rgansa bo'ladi. Demak, bitta bola kelib определённый mutaxassis bo'lish bo'lguncha qancha vaqt ketadi? Endi buni yo'nalishlari bor. Masalan, Eminda Fintechda bizda bizda frontend kurslari bor, backend kurslari bor, mobile kurslari bor. O'shani hammasini agar bu bola masalan programmistlikda frontendchi bo'laman deydigan bo'lsa, frontendda 3 ta modul. Ya'niki, masalan, boyaga kelib turib, verska qismi bo'ladi, boyaga Otabek aytganlaridek, verska qismi bo'ladi, keyin asosiy JavaScript, keyin bu yog'ini rivojlantirib React bilan rivojlantiradi 3 ta modulda. Qolgan qismlari o'zi masalan backendga alohida muddat, mobilega alohida muddat bilan o'rganishni boshlashadi. Tushunarli. Do'stlar, hammasini o'zingizlar eshityapsizlar. Bizim farzandlarımız baribir kompyuter o'ynaydi. Baribir kompyuterdagi shu hozirgi chiqqan savremenniy o'yinlar o'ynashadi. Albatta, albatta. Lutchi do'stlar, o'sha o'yinlarni o'zlari yaratishni o'rganishsin. Kelib o'qishsin, o'zlari yaratishsin shunaqangi o'yinlarni. Bu o'ylaymanki, bo'lib foydaliroq bo'ladi. Ota-onalar iloji boricha kelajak kasblari juda ham hozir rivojlanib borayotgan kasblardan bittasi bu IT ishning. To'g'ri, avvalgi mana masalan kamazchi, belasçı, bunaqa kasblar uje orqada qolyapti. Hozir faqat IT texnologiya buni kelajagi bor. Bunda yaxshi pul ishlasa bo'ladi, yaxshi mutaxassis bo'lsa bo'ladi. Shuning uchun to'g'ridan-to'g'ri do'stlar mana Fintech kompaniyasiga kelib o'qishga qo'yishingizni bolalarga tavsiya qilgan bo'lardik. Eng asosiysi kelinglar, biz o'rgatamiz. Nima qanday boshlash kerak, qayerdan boshlash kerak, qayergacha ketamiz, hammasini o'rgatamiz. Hamma ma'lumotlar pastda, opisaniyada, kommentariyada va ekranlarda ko'rib turibsizlar. Kelinglar va rivojlaninglar. Rahmat aka sizga. Rahmat.